Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bu video murojaat nima uchun chiqyapti degan insonlarga Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani, ya'ni o'z daradil xodimlariga va Pazdarg'om tuman hokimiyatiga bu gapimiz. Mana M75 yo'li bor albatta. Bu Qarshi yo'l va nima deydi? Buxarskiy yo'lni bog'lab beradi. Mana bu yo'limizda ahvolni ko'ryapsizlar. Yo'l raso demaymiz, albatta yo'limizga mana bu chizmalar so'raganmiz biz. Chizmalar so'ragan paytimiz haligacha mana biz nima deydi 21-iyunda biz so'raganmiz. Lekin haligacha mana chizmalar chizilmagan, faqat ikkita znak qo'yilib berilgan, ya'ni bu o'sha avtohalokat bo'lgan joyga. Ana undan keyin bu tomondan ko'ramiz, bu tomondan kelish, qarshi yo'ldan kelishimiz bu yoqqa. Mana bu peshxod bor. Peshxodlarda ham mana ko'rganlaringizda chizib berilmagan. Mana bu znak. Chiroyli znak bor-da. Hurmatli daradil xodimlarga meni shu gapim. Mana bu soyada yotmasdan, konsertada yotmasdan mana shunday N75 yo'llarni bir ko'rib beringizlar. Faqat shahar territoriyasi, hokim o'tayotgan, palon o'tayotgan demangizlar. Men sizlarga endi gapiraman, o'tgan safar bu gaplarni gapirmagan edim. Hokim o'tayotgan, palon o'tayotgan degan joylarni tekslayapsiz, chiroyli qilib beryapsiz. Daraxtlarni oqlayapsiz, yo'llar chizyapsiz. Endi bu yog'ini ham bir to'g'rilab beringizlar. Bizlar ham fuqaromiz, shu mahallada yashaymiz. Bu nechtalab mahallalarga o'tib ketadi. Nechtalab insonning hayotiga zomin bo'lyapti. Mana mana shu chizma yo'qligi, ya'ni mana shu nima deydi? Ko'rsatilmagan belgilar yo'qligi. Masalan, tezlik belgilangan joylar bo'ladi. Qani tezligingiz bu yerda? Tezliklaringiz yo'q sizlarda. Boshidan oxirigacha ko'rsata olaman. Bitta nima deydi? 17-maktab oldida biz tezlik belgisini ko'rdik va o'sha joyda tezlik belgilari. Bu yerdagi tezlik belgilari ko'rinmaydi. Ko'rganlaringiz. Avtomashinalar qatnovi bo'lyapti albatta, lekin fuqarolarimiz hozirgi paytda qush emas, bunday olib kelsa-da, tovuq emas, qo'pol ravishda tushuntirganda urib ketavergani. Texnika bu gazni bossa ketaveradi. Mas'ullar qachon endi joyidan qimirlaydi? Bir sal o'zlaringizdan ham uyg'oningizlar. Pazdarg'om tuman hokimiyatiga bu gapim va Pazdarg'om tuman o'z daradil xodimlariga, Samarqand viloyati hokimiga ham shu gapimki, mana shunday joylardan bir inobatga olib qo'yishlarini so'raymiz va mana shunday ahvollar juda og'ir bo'lyapti. Chunki aholidan murojaatlar ketma-ket oxir majbur bo'lyapti mana shunday internet tarmoqlariga murojaat qilishga. Videoni maksimal harakat qiling aka-ukalar, laykni bosib, repostni bosib tarqataylik. Mana shu mas'ul xodimlarga yetib borsin. Chunki bu yerda ishlamayapti. Tashkilotlar umuman ishlamaydi. 0-0. Ishlaganda mana bu yo'l qirilganda mana shu belgilar chizilgan. Undan keyin qaytib chizilmagan. Chunki bular chizilsa biz ishlatganini bilaydi. Svetoforni qirdi rahmat, lekin o'sha belgilari yo'q, peshxodi yo'q, demasam boshqasi yo'q. Men videomiz 4 minutlik video bo'ladi. Mana shu narsani barcha tashkilotlar bilib qo'ysinki, o'z faoliyatlaringizni ishlashlarini so'raymiz. Biz fuqaromiz. Ya'ni shu mahallada men ham yashayman. Meni farzandlarim ham nechtalab insonlar vafot etyapti. Qachongacha? Chunki sizlarni biz bir arzimagan ayblaringizni deb nechtalab insonlar vafot etyapti. Bir yilda hisoblasak kami 10 ta bo'lyapti. Kami 10 ta. Biz yuqorisini aytmayapmiz. Mas'ullar ishlashlarini so'raymiz. Laykni bosing, repostni bosing, maksimal harakat qiling, tarqating. Mana shunda tegishli tashkilotga yetib borsin. Yetmasa prezidentimizga yetib borsin. Milliard pulda ajratyapti. Bular qayerga joylashtiryapti? Nima ish qilyapti? Nima emish? Texnika berilmaymish. Nima emish? Kraska berilmayotganimiş. Mana biz o'sha zapislari bor. Keraksa video qilganmiz. Murojaatni yopish maqsadida bo'ldi qilib beramiz, akajon palon qilib beramiz. Qanaqa berganlari? Mana yuzi oti nima deydi? May oyida deydilar. Hozir qaysi oy? Sal insoflaring bormi senlarda? Senlarda ham agar bola chaqang menda yo'lda yo'qasa, yashasa, mana bola chaqalaringni, ya'ni nima deydi? Ehtiyotni saqlash maqsadida chizadilaring kerak bo'lsa. Men gapiraman. Chunki senlarga gapirayotgan odam chiqmayapti, men gapirib chiqaman-da endi. Pazdarg'om tumani ana shu nima deydi? O'z daradil xodimlari ishlamaydi. 0-0. %100 aytaman. 0-0. Va'dasi
bir qolmaydi. Bajarilmadi. Sog' bilan salomat bo'lamiz, like bosamiz, repost bosamiz, tarqatamiz. Ko'rib qo'ysa mana bunday ishlayotgan tashkilotlarni.